Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun yana trez zaldamiz. O'rtoqlar bir spor ketib qoldi, kichkinagina. Sportivniy trez, sportivniy sport. Mana do'stim Onjomni bitta birdan spor o'ynadi, 100 dollar beraman dedi. Agar mana shu tarafga 3 marta chiqib tushsa to'xtamasdan. Faqat pastga tushgan oyog'i yerga qo'yish kerak emas. Chiqardi, tushadi, chiqardi, chiqadi, havoda. Hozir tushatamiz, Onjom harakatda. Do'stlar, kimni yoqmas like bo'lsin, kim siz kanalimiz mehmon bo'lsa, sizni obuna bo'lsin degan. Hammaga rahmat. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. To'xtamasdan, ha? Ozgina qoldi, ozgina sabr. Yo, yo. Ortgan lekin bir rahmat aytaman. 2.5 ta. Ozgina qoldi chiqib, chiqib, shu yerga. Ha, 2.5 bo'ldi. Keyin safar yana qulog'ni ko'rsam.